Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. AT32, 32A guruh talabalari. Bugun bize navbatdagi darsimizni Zoom dasturi orqali davom ettiramiz. Bu semestrni oxirigacha shu tarzda dars o'tishimiz mumkin. Hozircha davlat inspeksiyasining qarori shunaqa bo'lib turibdi. Temir yo'l transportida avtomatika va telemexanika aloqa texnologiyalari fani bo'yicha ma'ruza darslarini onlayn tarzda davom ettiramiz. Kafedramiz radio elektron qurilmalar va tizimlar kafedrasi. Sizlarga ma'ruzachi dotsent Falik Sodirjon Salimjanovich semestr oxirigacha ma'ruza darslarini olib boradi. Bugun 7-chi hafta bo'yicha biz 4-chi ma'ruzani o'tamiz. 4-chi ma'ruza yarim avtomatik blokirovka qurilishining tamoyillari va vazifalarini ko'rib chiqamiz. Buning uchun biza ma'ruza rejasi bo'yicha yarim avtomatika vazifasi va uni ishlash tartiblarini ko'rishimiz kerak va FAP tizimining relili yarim avto blokirovkasini ko'rib chiqamiz. Qisqacha bir tarixiy ma'lumot berishim kerak buning uchun. Avtomatika telemexanikani ishlash qobiliyatini oshirish uchun temir yo'llardagi iqtisodiyotni jadal ko'tarish uchun avtomatika tizimi juda ham katta ahamiyatga ega. Bu masalan temir yo'llardagi boshqaruvchi xodimlar, ta'min ko'rsatuvchi ishchi xodimlarni ishlash madaniyatini oshirish, ishlash unumdorligini oshirish uchun juda ham katta xizmat ko'rsatuvchi qurilmalardan biri hisoblanadi. Hozirgi paytda yarim avto blokirovka tizimlari O'zbekiston Respublikasi temir yo'llarida ba'zi bir temir yo'l uchastkalarida qo'llaniladi. Masalan, bir sutkada bir marta, ikki marta o'tadigan poyezdlar temir yo'l stansiyalari bo'ladigan bo'lsa, mana mana shu yarim avto blokirovka tizimini qo'llash maqsadga muvofiq. Umuman olganda, temir yo'l harakati jadal harakatlanadigan stansiyalarda yarim avto blokirovka tizimini qo'llash maqsadga muvofiq emas, chunki hozir nimaligini biz oldin bilib olishimiz kerak. Nega unaqaligini. Yarim avto blokirovka bo'lishdan oldin mexanik blokirovkalash tizimi qo'llanilgan. Ya'ni bu o'tgan asrning boshlarida qo'llanilishi boshlangan edi. Temir yo'l tizimlari ishga tushib, hammasi mexanik blokirovka tizimlari asosida amalga oshirilgan. U paytda insonlarni ishtiroki juda katta bo'lgan. Svetofordan oldin semafor qo'llanilgan. Yo'l stansiyalarining orasida peregonlarda, u paytda peregon deyilmagan, stansiyalar aro yo'llar deyilgan. Keyin avtoblokirovka tizimi kirib kelgandan keyin peregon deb nomlandi. Bu значит, demak, o'tgan asrda yarimdan keyin shu avtoblokirovka tizimlari kirib kelganda shu tushunchalar paydo bo'lgan. Yarim avtoblokirovka bo'lishdan oldin mexanik blokirovka tizimida, ya'ni insonlar ishtiroki juda katta bo'lgan, temir yo'lda harakatlanish uchun xarid qilinadigan biletlar ham juda qimmat bo'lgan. Har kim temir yo'lda harakatlanishni o'ziga erk ko'rolmaydi. Keyinchalik elektrotexnikani rivojlanishi, elektronikani rivojlanishi natijasida temir yo'l avtomatik telemexanika tizimlari ham keng rivojlanib keldi. Keyin albatta temir yo'l xizmatlaridan yo'lovchi tashish yoki yuk tashish vazifalari bo'yicha boshqa oddiy toifadagi insonlar ham foydalanish imkoniyati yaratildi. Nega? Chunki u yerda insonning ishtiroki behud sarflanadigan, insonning kuchi inson tomonidan qilinadigan ortiqcha sarf xarajatlar yoki ularning mehnatlari nima qilindi? Yo'qotildi. Hozirda insonlar haligacha xizmat ko'rsatadi, ularga ta'min ko'rsatish uchun, ularni boshqarish uchun, lekin avvalgi tarixiy holatlardagi emas. Demak, mexanik blokirovkadan keyin yarim avto blokirovka juda ham katta unumdorligini ko'rsatdi.
Albatta buni elektrik aytdikki, yuqorida elektr texnikani rivojlanishi, masalan, relay qurilmalarini paydo bo'lganidan keyin, amaliyotga qo'llanilgandan keyin turli sohalari, nafaqat temir yo'l avtomatik mexanika tizimida turli sohalarda qo'llanilishi boshlangandan keyin yarim avtoblokirovka tizimiga asos solindi. Yarim avtoblokirovka tizimi ikkita stansiyani o'rtasida va ichki qismida o'rnatiladi. Hozir man mabodo vaqtimiz yetmay qolsa yana ulanamiz-a tezda. Yarim avtoblokirovka tizimi, ya'ni polu avtoblokirovochniy sistema, PAP deyiladi. Buni ruscha nomlarini qoldirdim, chunki qurilmalarning nomi hammasi ruscha bo'lgani uchun. Ertaga bitirib ishga tushsanglar, sizlarning tomonidan shu qurilmalarga xizmat ko'rsatilmasa ham, shu qurilmalarni mikroelektron tizimlariga dasturiy ta'minot yaratishi mumkin. Bunun için sizler bilişiyle gerek. Yani sizler dasturçu sıfatı da mesela, dasturçu mühendis sıfatı da temir yoldaki avtomatik telemekanik kurulmaları ya ki temir yoldaki inergetik başka sahalarına dasturi tahminat işler çıkarıyan bu şeyle ulanı aldın işler vazifesini bilişiyle gerek. Maksadı ne için kullanılır? Bu işin ne hareketi sitem kodu ne gerekiyordu? Bu kim başkaradı? Va hokazo shunga tegishli bo'lgan va qanaqa xizmat ko'rsatiladi kabi masalalarni sizlar bilishinglar uchun shu fan kiritilgan. Ha, bu fanni hozir 2 semestr o'tiladigan bo'lsa, 1 semestri sizlar avtomatik va telemexanika texnologiyasini o'rganasiz. Keyingi semestrda aloqa tizimlarini o'rganasiz, ya'ni telekommunikatsiya tizimlarini o'rganasiz. Umumiysini o'rganasiz va temir yo'l tizimini. Avtomatik telemexanika temir yo'l tizimi umuman tubdan boshqa turdagi avtomatik tizimlarda farq qiladi. Nima uchunligi u oldingi leksiyalarimizda keltirilgan materiallarni ko'rib chiqasiz. Xo'p, davom etamiz. Demak, ikkita stansiyani o'rtasida mana shu chegara. Mana shu ikkita svetofor chegarasida perigon. Perigon deyiladi, lekin bu stansiyalar aro yo'l deb atalgan. Perigon deb nomlaylik biz tushunadigan termindir. Mana mana shu svetofordan bu tomoni, bu svetoforni yarim qismi. Keyingi yarim qismi mana mana svetoforni chegarasidan tortib, mana mana shu yarim qismigacha. Xo'p, bu stansiyalarni sizlar bilasizlarki, stansiyalarni stansiya navbatchisi boshqaradi. Bu yerda ikkita stansiya navbatchisining posti bor. A stansiyasining navbatchisi, B stansiyasining navbatchisi. Xo'p, bu qurilmalarning o'rtasida maxsus elektr signallarini yuborish uchun, ya'ni blokirovka elektr signallarini yuborish uchun, ya'ni yo'l band bo'ldi yoki ozod bo'ldi degan haqidagi elektr signallarni yuborish uchun mana bunaqa kabel simlari bor, 2 simli. 2 simli, bu yerda 2 ta sim ketadi, bu yerda 2 ta sim ketadi. Ya'ni umumiy 4 ta sim. Bunun uchun asosiy masala bu yerda poyezdni jo'natish, PO poyezdni qabul qilish PP signali. Put отправления, put приема. Shuning uchun PO, PP deb nomlangan. B stansiyasidagi navbatchi nimalarga javob berish kerak? Bu stansiya navbatchisi poyezdlarni jo'natishdan oldin ularni svetoforlarga nisbatan nazoratini olib borish kerak. Bu yerda C4, C2 degan svetoforni keltirilgan. Bu nega unaqa deyilgan? Bu rus tilidagi chotni degan so'zdan olingan. Chotni degani nima degani o'zbekchalab? Juft. Chotni. Yo'lkaga agar e'tibor bersanglar, agar juft bo'ladigan bo'lsa, raqamlari ham nazorat qilish uchun oson bo'lishi uchun juft raqamni deb belgilangan. Masalan, mana shu svetofor C4. Mana yo'l 4-chi yo'l. Ko'rdinglar? Stansiyalarda ko'rdinglar, stansiyaning yarimi juft raqamlar bilan, yarimi tok raqamlar bilan belgilanadi. Bu svetoforlarga kim javob beradi? Mana A stansiyaning postidagi navbatchi javob beradi. A stansiyadagi navbatchi nimaga? Nechotni, tok. Tok yo'l 1. 1 deb belgilangan, mana bu juft. Mana shu yo'l bilan mana shu svetoforlarga javob beradi. Ya'ni mana shu yo'ldagi har bir bo'ladigan hodisaga javob berish kerak. Endi bu ikki yo'llik. Demak,
Yarim hafta blokirovka tizimi ikki yo'lli yoki bir yo'lli bo'ladi. Ha, bir yo'llidan ko'ramiz. Bu yerda xuddi shunaqa svetofor va shunga o'xshagan avtomatik mexanikali jihozlar bilan ta'mirlangan. Ha, bir yo'llida blokirovka signallari PES uzatiladi. Yo, bu tomonga uzatadi yoki bu tomonga uzatiladi. Agar B stansiyasidan A stansiyasiga kelsa PES bu uzatiladi. Agar A stansiyasidan B stansiyasiga jo'natiladigan bo'lsa, значит PES teskari stelka bilan Benim liniya zanjirlaridan signallar uzatiladi. Bozor Promoliddin, ovoz o'chirib qo'ying. Keyin gaplashaveramiz. Ders ketyapti-ku dostum. Hop, ikki yo'lli, bir yo'lliga qaraganda mana qizil chiroqcha ko'rinyapti, harakatlanayotgan. Mana harakatlantirayotgan. Ko'rinyotgan bo'lsa kerak. Ikki yo'lli temir yo'l maydonlari bir yo'lliga qaraganda osonroq boshqariladi. Yoki o'tkazish qobiliyati yuqori hisoblanadi. Bir yo'llilarda o'tkazish qobiliyati past hisoblanadi. Nimaga? Ko'rib chiqamiz. Masalan, birinchi yo'ldan poyezdni jo'natish uchun A stansiya navbatchisi birinchi navbatda B stansiya navbatchisiga telefon qiladi. Telefon qilib, B stansiya navbatchisini birinchi yo'lkadan poyezd tarkibini jo'natyapman. Qabul qilishga tayyorlaning. Ruxsat berasizmi deydi. Ruxsat beraman. Shunda u maxsus tugmani bosadi. Demak, jo'natish N1 svetoforini tugmasini bosadi. Endi bu svetoforlar qanaqa rangda belgilangan? Tugmani bosgandan keyin poyezd harakatga tushadi. Harakatga tushib, mana uchastkani chegaralovchi qism. Yarim avtoblokirovkada bunaqa narsalar sanoqli hisoblanadi. Stansiyadan chiqib ketganda bor, keyin stansiyaga kirib kelishda bor. Mana mana shu stansiyani chegarasi deylik, bu yerdan chiqib ketadi, bu yerga kirib keladi. Mana mana shu qism perigon hisoblanadi. Endi demak, yashil chiroq yongandan keyin sostav harakatlanadi. Harakatlangandan keyin mana mana bu yerdagi pedalni avtomatik bosib ketadi. Bosib ketgandan keyin N1 svetofori qizil rangga o'tadi. Shunda boshqa sostav orqasidan harakatlanib ketib qola olmaydi, chunki unga ruxsat yo'q. Demak, bu yerda svetoforning ranglari poyezdlarning harakatini boshqaradi va stansiya navbatchilari ham bir vaqt o'zida nima qilish shu ranglarni to'g'ri yonni yonmaganligini nazorat qilib borish kerak. Qabul bo'lgandan keyin qabul jo'natilgandan keyin qabul qilishga tayyorlanadi. B stansiya navbatchisi qilish uchun en nechotni svetoforni tugmasini bosadi. Agar bu yo'lkalar bo'sh bo'lsa, bosgandan keyin nima qiladi? Yashil chiroq yonadi. Yashil chiroq yongandan keyin poyezd tarkibi kirib keladi. Endi buni boshqarish tizimi ikki yo'lkaliga qaraganda murakkabroq va yo'lni o'tkazish qobiliyati juda past. Nega? Agar bu yerdagi poyezd shu yo'lkani bo'shatmaguncha, masalan, A stansiyasidagi navbatchi poyezdni jo'natib, B stansiyasi qabul qilmaguncha nima qiladi? Boshqa yo'ldan poyezd harakatlana olmaydi, chunki bu yerda ularga qizil rang yondiradi. Qizil rang yondiradi. Endi mana bu yo'l ham bo'sh bo'lishi kerak uning uchun. Shuning uchun stansiya navbatchisi B ga A telefon qilib, "Men poyezd jo'natmoqchiman, ruxsat berasizmi?" deydi. Ruxsat beraman deydi. Ruxsat bergandan keyin bu yo'lkani kerak bo'lsa poyezd kelguncha bo'shatib qo'yish kerak bo'ladi. Mana bu bir yo'lli temir yo'llarda qabul qilinadi. Demak, poyezd qachonki perigonga kirib kelsa, boshqa poyezd uni kutib turishi kerak bo'ladi. Mana mana shu tizimda bir yo'lli temir yo'l yarim avtoblokirovka tizimlari ishlaydi. Endi ikki yo'llida bu bunaqa muammolar bundan mustasno. Nega? Chunki ikki yo'lli temir yo'l tizimlarida, masalan, tok tizim bo'yicha bitta poyezd jo'natib yuborish mumkin, juft temir yo'l yo'lkasi bo'yicha bitta poyezd jo'natib yuborish mumkin, tok yo'lka bo'yicha boshqa poyezdni jo'natib yuborib nazorat qilish mumkin. Bu yerda ham tartib xuddi shunaqa: stansiya A navbatchisi
bir stansiya navbatchisiga murojaat qiladi va tugmani bosgandan keyin N1 svetofori harakatlanadi. Xo'p, davom etamiz. Bu ham xuddi shu tartibda amalga oshiriladi. Faqat bir vaqtda o'zida bu yo'lkadan jo'natish mumkin. Bu yo'lkadan jo'natilgandan keyin albatta boshqa yo'lkadan to'qnashib chiqib qolish kerak emas. Shuni ham oldi olindi. Shuning uchun bu svetoforga ruxsat berilgandan keyin buni chiroqlari boshqa svetoforga nisbatan nima qilinadi? Boshqa rangda o'zgaradi. Bunisi yashil bo'ladigan bo'lsa, bunisi qizil bo'ladi. Boshqa svetofor chiqib qolish kerak. Boshqa svetofor yo'lkasidan boshqa poyezd tarkibi chiqib qolish kerak. Va bu yerda ham xuddi shu jarayon amalga oshadi. Bu yarim avtoblokirovkani qulflovchi signallari qanaqa boshqariladi, qanaqa kuzatiladi, biz bu to'liq birinchi rasmni ko'rib chiqdik. Qulflovchi degan so'zi blokirovka degan so'zini tarjima qilingan. Endi bizga tushunarli bo'lish uchun blokirovka deb aytib ketamiz. Endi asl ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Asl ko'rinishi mana bunaqa maxsus boshqarish pultidan tashkil topgan bo'ladi. Bu boshqarish pulti hozir ko'rgan rasmimizdan murakkabroq. Bu stansiyani plan sxemasi bor. Stansiyani va qurilmalari ko'rsatilgan. Bular indikatsiya, yorug'lik ko'rinishda ko'rsatadi va bular ma'lumotdagi pult tabloda akslantiriladi. Qaysi yo'lkada nima holat vujudga kelayotgani. Hop, nimalardan tashkil topgan bir ko'rib chiqamiz. Demak, bitta juft va boshqa juft nimasi bor keltirilgan? Pult boshqaruv pulti keltirilgan. Bu pult boshqaruv qurilmasi ikkita stansiya navbatchisida bo'ladi. Chunki ular kuzatib turish kerak, qaysi yo'lkada nima harakatlanyapti. Bular nimadan tashkil topgan? Bular maxsus yoritish moslamalari, suni kelish yoki jo'natishi tashkil qilish oynasi, taklif etish oynasi, bu yerda turishlik ketib qopti. Xo'p, bundan tashqari harakat tezligini aniqlash oynalari, ba'mi stansiyani nusxasi bor. Bu navbatchi uchun bu stansiyani nusxasi bor. Xo'p, ya'ni ma'mi stansiyani nusxasi chizilgan bu yerga. Xo'p, bu yerdagi jadval keltirilgan. Bu jadval poyezdi harakatini A stansiyadan B stansiyaga borguncha qanaqa holatda bo'lishini ko'rsatgan. Endi yo'lkadan farq qiladi. Ma'mitdagi chiroq boshlang'ich holatda hammasi keltirilgan. Masalan, bu yerda qizil qizil chiroq keltirilgan. Agar qizil chiroq ustiga mamlaka chizilgan bo'lsa, kres ko'rinishda bu yonib o'chuvchi chiroq degani. Yonib o'chuvchi qizil chiroq degani. Ya degani yashil chiroq yonadi. Qizil chiroq va bu yerda ham oq, qizil, yashil chiroq yonadi degan yoritish signallarini ko'rsatadi. Xo'p, bu yerda PP degani, demak, qabul qilish punktini nazorat qilish uchun bu yerda NPO degani jo'natish, tok yo'lka bo'yicha jo'natishni nazorat qilish degani, bu yerda tok yo'lka bo'yicha blokirovka signalini nazorat qilish uchun bular takrorlovchi hisoblanadi. Ya'ni ma'lum svetoforlar takrorlovchi hisoblanadi. Bu haqiqiy svetofor, lekin bular takrorlovchi. Qaysi yo'lda qanaqa rang yonsa, demak, harakatni nazoratini ko'rsatayotgan bo'ladi. Endi jadvalni tuzish mumkin. Bu jadvalni tuzish holati marshrutni tuzish holati deyiladi. Demak, poyezdning harakatini tuzish A stansiyadan B stansiyaga jo'natish uchun ular marshruti tuziladi. Mana shu uchun bu tablolar keltirilgan. Endi vaqtimiz sal uzoqroq, buni yana qo'shimcha o'qib olasizlar. Endi kalit jezili bor. Kalit jezili bular mashinistga beriladi. Mashinistdan olinib, kalit jezili kiritiladi. Endi navbatchi poyezd kirib kelgandan keyin navbatchi uni masalan xohlasa ko'chaga chiqib kuzatib oladi yoki o'zining maxsus xonasidan oyna orqali uni kuzatib oladi. Qarab o'tirish kerak, poyezd kirib keldimi yoki kirib kelmadimi. Chunki yarim avto blokirovka tizimi chegaralangan. Poyezd kirib kelganini
nafaqat masalan blokirovka svetoforlar tizimlari orqali nazorat, uni jismon ko'rib olish kerak, qabul qilib olish kerak. Shuning uchun navbatchilar o'z ko'zlari bilan ko'rib nima qiladi, poyezdlarni harakati stansiyaga qabul qilindimi yo qilinmadimi shuni ko'rsatadi. Endi marshrut bo'yicha ikkinchi yo'l bo'yicha marshrutni o'rnatish keltirilgan. Masalan, qabul qilish marshrutini yechish. Demak, poyezd qabul qilgandan keyin, masalan, stansiya A navbatchisi marshrutni yechish kerak. U tugmani bosgandan keyin bu stansiyadagi navbatchi pul tablosida qabul qilindi degan signal keladi. Poyezd yetib bordi, tekshirib oldim. Endi marshrutni ozod qilaman yo'ldan deydi. Shunda hamma chiroqlar boshlang'ich holatga o'tadi. Yo'llar bo'shatiladi. Demak, shu poyezd tarkibi o'z manziliga yetib olguncha uni orqasida qolgan svetoforlar nima? Uni orqasidan keluvchi tarkib poyezdi taqiqlovchi signali yonib turadi. Endi bir yo'lli relili yarim avtoblokirovka pult qurilmasining indikatsiya ishini ketma-ketligini jadval keltirilgan. Bu bir yo'lli. Endi bir yo'lli yuqorida aytib o'tganimizdagi holatda vujudga keladi. Faqat ularni mana bunaqa pult tablo boshqarish tizimi orqali nazorat qilish kerak bo'ladi. Xo'p, savollar bormi? Fazliddin, Mehribon, E'zoza. Savollar yo'q, domla. Mavzumuz qiziqarli bo'ldimi? Tushunarli bo'ldimi? Yo, tushunmadinglarmi ko'p narsaga? Tushunarli, domla. Endi yuqoridagi mavzularni ham bir o'qib qaytarib qo'yinglar. Hozir birdaniga boshlab ketganim sizlarga tushunmovchilik bo'lishi mumkin. Chunki svetoforlarni yuzma-yuz ko'rib o'tmadik va boshqa qurilmalarni o'tmadik-da o'tirib. Lekin sizlar uni o'qib o'rganib olishingiz kerak. Shu ma'ruzani videosini men yuklab qo'yaman. Yana bir ko'rib nima tushuncha hosil qilishingiz mumkin. Xo'p, savollar bo'lmasa labe. Rahmat, rahmat, domla, tushunarli. Xo'p, savollar bo'lmasa darsimiz tugadi. Salomat bo'linglar.